oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun imtiyozli tavsiyanomaga ega bo'ldik. Kelajakda prezidentimizning biz kabi harbiy xizmatchilarning farzandlariga bildirgan ishonchlarini oqlaymiz. Garchi odam zanorimizda bu masala ham shu harbiy xizmatchilarning farzandlariga qilinayotgan e'tibor va tavsiyanomalar olganimizdan juda xursandman. Bu kvotani shunchaki qo'lga kiritmadim. Buni tagida meni dadamni qanchadan qancha ishlagan mehnatlari turibdi. Va endi men shu mehnatlarga loyiq bo'lishim kerak va men loyiq bo'laman ham albatta.